Davlat va jamiyat hayotining turli sohalarida jonbozlik ko'rsatib, mamlakatimizning xalqaro miqyosdagi mavqeini yuksaltirishda yoshlarning o'rni beqiyos. Shu boisdan ularning qiziqishlari, maqsad va orzulari hamisha e'tiborda. Yaratilgan imkoniyatlarga javoban ulug'vor rejalarni oldiga qo'ygan yoshlar Xorazm viloyatida ham ko'pchilikni tashkil etadi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. IT sohasi bugungi shiddat bilan rivojlanib borayotgan zamonning daromadli sohalaridan biri hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan qaraganda, yurtimizda IT yo'nalishida mutaxassislarni tayyorlashga ehtiyoj katta. Yosh tadbirkor Shahzod Sobirov aynan shunga ahamiyat berib, yaratilgan imkoniyatlardan oqilona foydalana oldi. U rahbarlik qilayotgan o'quv markazida veb dasturlash, videomontaj, 3D grafika yo'nalishlarida kuchli mutaxassislar 50 nafardan ortiq yoshlarga dars mashg'ulotlari olib boradi. Shahzod Sobirov Jon Qalam majmuasining 20-asrga oid virtual ko'rinishi jam bo'lgan qadimiy Xivani tomosha qilish imkonini beruvchi loyiha haqida gapirib berdi. Yoshlarga bu jarayonlar motivatsiya berib, viloyat rahbariga bu borada o'z takliflarini erkin ifoda etdilar. 3 oylik o'quv kursi davomida o'quvchilar veb dasturlashda 3 xil dasturlar orqali, programmalar orqali ishlashni o'rganishadi. Video montajda ham 3 xil programmalar orqali montaj qilishni o'rganishadi. Misol uchun, 1-chi oyda Premiere, 2-chi oy After, 3-chi oy Cinema nomli programmalar ishlanib, keyin bu olingan bilimlarni ertaga ular klip, kino rolik, media sohalarida, masalan, televideniya, kino studiyalarida, ya'ni media mahsulotlarini yaratish uchun qo'llashlari mumkin bo'ladi. Yoshlik umrning gullagan fasli. Shu davrdagi intilish, izlanish va imkoniyatlardan oqilona foydalanish kishining ertangi kamolotida va vatan taraqqiyotida. Asqotadi. Eng muhimi, shijoatli yoshlarga qanoat berayotgan yurtimizdagi tashabbuskor g'oyalarning amaldagi isboti. Davlatimiz rahbarining 2019 yil 27 dekabrdagi